Kim yeb ko'rgan mana shunaqa ручной кириешки dan? Так, ko'pchilik Roltonga qiladi, menga yoqmaydi Roltoncha. Xullas, gap bunda emasdi. Bitta qo'shiq qilib ko'rdim, nima qilamiz, chiqaramizmi, yo'qmi? Mana shunday kommentda yozinglar bu narsa. Eshitib ko'ramiz. Salom alaykum, mani tanidingmi et? Balki chidamaydi bet, yoqmasada ket. Cho'nkalaring qiziqadi mani o'zimga, ey. Balki shunga tuni bilan ko'chadaman, ey. Moshinani qizdiramiz, benzin bak to'la. Magazinga kiriladi, olinadi 0.5 kola. Almali ko'chalari tentirimiz tungacha. Дальше больше bo'lsa yana ulanadi tonggacha. Короче, sanga yana nima deyishim man bilmayman. Qancha rep aytsang ham, нахуй, нихуя man tan olmayman. Kecha нахуй boshlab, endi bugun нахуй ko'tarmaysan. Ko'ti qancha qiynamaga manga o'xshab etolmaysan. Yeah. Tohir Production. Yeah. Almalik. Короче, bu hech qanaqa diss emasda, просто kelib qoldi, joyida yozib yubordim. Yeah. Lekin ответ kutaman deydi, nima deydi? Yeah.